Xo'p, demak o'quvchilar bugun tenglama yoki tenglamalar sistemasi yordamida yechiladigan masalalarni ikkinchi darsimizni boshlaymiz. Ya'ni 37-chi misoldan ishlashni boshlaymiz. 37-chi misolda savol beribdi. AB bilan 5A bular ikki xonali sonlar ekan. Mana ikki xonali sonlar bo'lsa va mana bu tenglik o'rinli bo'lsa, A kvadrat plus B kvadrat nimaga teng debdi. Xo'p, demak buni yoyib olamiz ikkalasini ham. 10A plus B ga teng bo'ladi bunisi. Bu esa 5 ko'paytirilgan 10 plus A ga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerda AB A'ni o'rnida bu yerda 5 kelyapti-da. Shuning uchun 5 ko'paytirilgan 10 bo'ldi mana. Bu yerda A ko'paytirilgan 10 bo'ldi-yu, A. Bu yerda endi 5 ko'paytirilgan 10 bo'ldi. Keyin shuni ixchamladik. Qolsi 3 ko'paytirib chiqdik-da. A bilan 29 30 A ayrilib ketib 29 A qoldi. Plus 3 B teng 50 bo'ldi. Eslatib o'taman, bu A bilan B la raqamlar. Ya'ni 0 1 to 9 gacha. Demak, A ning o'rniga hozir bir raqamdan boshqa raqam olish imkoniyati yo'q. Sababi, agar birdan boshqa son olsak, masalan, 2 olsak ham 2 kere 29 58 bo'lib ketib, uje 50 dan oshib ketadi. Demak, A bir raqam ekanligi aniq. Bo'ldi, A ning o'rniga 1 qo'yib, butun B ni topib olamiz. B 7 chiqadi. Endi A kvadrat plus B kvadratni topib qo'yamiz. Demak, 50 bo'lar ekan javobi. 40-misol. Raqamlarini o'rinlarini almashtirganda qiymati 9 ga ortadigan nechta 2 xonali natural son bor deyapti. Mana AB edi. Agar uni joyini almashtirsak, BA qilsak, qiymati 9 ga ortadi deyapti. 9 ga ortadigan nechta shunaqa 2 xonali son bor deyapti. Demak, buni ixchamlab oldik, yoyib oldik. 10A plus B bu 10B plus A bo'ladi mana. Plus 9 o'zini yozdik. A lani B lani bir tomonga o'tkazib ixchamlab olsak, keyin 9 ga bo'linadigan sonlar chiqdi hammasi mana. Hammasini 9 ga bo'lib yubordik. A barobar B plus 1 bo'ldi. Demak, endi B ni o'rniga 1 qo'ysak, mana B ni o'rniga 1 qo'ysak, 1 ga 1 qo'shilib 2 bo'ladi. A 2 chiqadi. Yani. B ni o'rniga 2 qo'ysak, A 3 chiqadi. 3 qo'ysak 4, 4 qo'ysak 5, 5 qo'ysak 6, 6 qo'ysak 7, 7 qo'ysak 8, 8 qo'ysak 9 chiqadi. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demak, 8 ta shunaqa 2 xonali son bor ekan. Masalan, bittasi 21. 21 ni bundoq teskari qilsak, mana masalan 20 21 va 12. Mana 12 1 bilan 2ni joyini almashtirsak 21 bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni join raqamlarini o'rnini almashtirganda deyapti. Qiymati 9 ga ortadi deyapti. 12 dan 21 9 ta katta, to'g'rimi? Demak, mana shunaqa sonlar bo'ladi, masalan, 23, 32, 34, 43, 45, 54. Mana shunaqa, demak, 8 ta son bor ekan. Bu yerda raqam bo'lgani uchun birdan boshlab oldik, 0 ni olmadik, sababi masalan, 10 bo'lsa, teskari qilsa 01, 01 degan raqam yo'qda, shuning uchun uni olmadik, birdan boshlab ketdik. Shuning uchun, demak, 8 ta ekan. Keyingi 42-misolimiz. 2 xonali sonni uni raqamlari yig'indisiga bo'lganda bo'linma 3 ga qoldiq 7 ga teng chiqdi. Berilgan sonni toping. Qarang, qanaqadir 2 xonali son shuni shu o'zining raqamlari yig'indisiga bo'lganda bo'linma 3 qoldiq 7 chiqdi deyapti. Xo'p, qoldiqni bo'lish formulasi a barobar b ko'paytirilgan n plus r edi. Ya'ni bo'luvchi bo'linma qoldiq. Demak, o'zini raqamlari yig'indisiga bo'lganda deyapti. Bu bo'luvchi. Demak, bo'linma 3 chiqdi deyapti. Demak, bu bo'linma. Demak, qoldiq 7 chiqdi deyapti. Shunaqa yozib chiqdik, shu qoida bo'yicha yozib chiqdik. Endi buni 2 xonali son bo'yicha ochib olsak, 2 xonali sonning qoidasi bo'yicha, keyin buni 3 ga ko'paytirib ochib oldik, keyin hammasini ixchamladik. Ixchamlab bu yerdan A ni topib oldik. Bu yerda A ham, B ham raqam. B ni o'rniga hozir raqamlarimizdan birdan to o'sha 0 dan 9 gacha bo'lgan raqamlarimizdan necha raqamini qo'ysak, B ham raqam chiqadi. Faqat bu yerda 7 ni qo'ysak, o'shanda A ham raqam chiqadi. 7 ni qo'ysak 21 bo'ladi, 21 ni 7 ga bo'lsak 3 bo'ladi, A ham mana raqam chiqdi. B ham raqam. Albatta 7 dan boshqa son qo'ysak, A raqam chiqmay qoladi. Shuning uchun demak bo'ldi, bu son 37 son ekan mana AB 37 ekan. Demak, ye javob ekan. Keyingi misolimiz, demak, 46-misol. 2 sonning yig'indisi 6,5 ga teng. Ulardan biri ikkinchisidan 4 marta kichik. Shu sonlarni kattasini toping. Demak, bu sistema bo'ladi. Mana ikkita son, noma'lum x bilan y qo'shsak 6,5 ekan.
Ha şulardan bittiyse ikincisinden tor marta katta de yaptı. Tor marta katta dese demek kiçigini 4 ki kopaytırsa kattası ki teng bölü de yaptı. Şu kattasını sor yaptı bize de. Demek şu sistemi işleyemiz. Yani x örneği 4 y'ni obor koyamız. Bir normalim bile ifadalanışı için bu. Demek bu 4 y plus y 5 y oldu. 5 ki bol orsa 2 tam onu y topuldu bana. 1 bütü ondan 3 eken y. Bu oldu y'ni indi bana y örneği yapıp kep koysak. 4 kere 1 bütü ondan 3 x ki teng bölü bana. Demek x'imiz 5 bütün ondan 2 y cevabı eken. Kengi misalını koyamaz. Hop, kengi misalımız 52. misal eken. Kıskarma yedigen adlı iki asırını suratı, mahracı suratı da 11'de kattı bana. Kana kadar kıskarma yedigen adlı iki asır bana. Mahracı suratı da 11'de kattı diyordu bana. X, bir x, plus 11. 11'de kattı diyen uçun. 11'de kub diyen uçun. Hop, agar kasırını suratı 167'ni, mana 167'ni qo'shamiz suratga. Mahrajiga 13 ni qo'shsak, mana mahrajiga 13 qo'shsak, suratga 167 ni qo'shsak, shu berilgan kasrga teskari kasr hosil bo'ladi debdi mana. Bu x taqsim x plus 11 edi, bu x plus 11 taqsim x. Berilgan kasrga teskari kasr hosil bo'ladi dedi. Mana berilgan kasrga teskari kasr hosil bo'ladi. Berilgan kasrning mahrajini toping. Mana berilgan kasrimizning mahrajini toping. Ya'ni x plus 11 top deyapti. Bu mana sistemani ishlaymiz. Sistemani tenglamani ishlaymiz. Xo'p, buni proporsiya qilib yuboramiz, ixchamlab. Mana shu ko'rinishga keldi. Qovusdan ochib chiqib ixchamlasak x 2 chiqdi mana. Bo'ldi, x o'rni 2 olib kelib qo'ysak, javob 13 ekan. C javob ekan. 55-misol. Berilgan 5 ta sonni har biriga 3 qo'yib, 3 ni ko'paytirib so'ngra, demak 5 ta son berilgan ekan mana. A, B, C, D, E 5 ta bo'lgan uchun yozdim. Agar 10 ta degan bo'lsa edi, shu n deb belgilab olamizlar. 5 ta sonni har biriga 3 ga ko'paytiryaptimi? Demak, 3 ni qovusga olib, 3 ni qovusdan tashqariga yozsak bo'ladi. Chunki qovus ichiga ko'payganda har biriga ko'payadi. Shuning uchun ko'paytirgan 3 deb qovus oldiga yozib qo'ydik umumiy qilib. So'ngra hosil bo'lgan sonlarning har biriga 2 qo'shildi, deyapti. 5 ta songa har biriga 2 dan qo'shilsa 5 ta 2 qo'shiladi-da. Shuning uchun 5 kere 2 plus qilib oxirida umumiy qilib yozdik. Keyin hosil bo'lgan sonlarning yig'indisi, shular hammasini qo'shsak, keyin deydi mana, hammasini qo'shyapmiz. 70 chiqdi, deydi mana, 70. Teng 70 dedik. Bizdan keyin mana shu 5 ta sonni o'z yig'indisi necha edi deb so'rayapti. Bo'ldi, mana 5 kere 2 10, 10 bu yoqqa minus bo'lib o'tadi, 60 bo'ladi. Mana 3 bilan 60 qisqartirib yuborsak, mana bilan yig'indisi 20 chiqadi. Bo'ldi, javob A javob ekan. Demak, buni masalani o'qib turib nima deyotganini tenglamani tuzib olsalaringiz bo'ldi. Bu yog'i keyin u yog'i oson ishlash. Faqat shu tenglamani to'g'ri tuzishni bilishlaringiz kerak. Har bitta nuqta, virgulga e'tibor berib o'qishlaringiz kerak nima deyotganini. Bitta virgul ham xato qilib yuborish mumkin misollaringizni. E'tibor berib o'qinglar. Xo'p, 4 ta sonni yig'indisi 128 ga teng. Agar birinchi va ikkinchi sonni nisbati 2 3 kabi, mana 4 ta sonni yig'indisi 128 ekan. Birinchisini ikkinchisiga nisbati degan bo'lsak, deyapti. 2 taqsim 3 ekan, mana 2 3 kabi. Ikkinchisini uchinchisiga nisbati esa, mana ikkinchisini uchinchisiga nisbati 3 5 kabi ekan mana. Uchinchisini to'rtinchisiga nisbati 5 6 kabi ekan mana. Uchinchisini mana uchinchisini to'rtinchisiga nisbati 5 6 kabi ekan. Shunaqa bo'lsa, birinchi va to'rtinchi sonlarning yig'indisini toping deyapti. Demak, a plus d ni topishimiz kerak ekan. Ana endi qaranglar. Bu b 3 nisbatda, bu yerda ham b 3 nisbatda. Mana nima bilan tugayotgan bo'lsa, o'sha bilan boshlanadi. Bu yerda c 5, bu yerda ham c 5, bir xil. Demak, bu degani a bilan c ning nisbatini olsak, shu 2 taqsim 5 deb olib ketaveramiz. Yoki b bilan d ning nisbatini olsak, 3 taqsim 6 deb olib ketaveramiz. Chunki bu nima bilan tugayotgan bo'lsa, mana 3 o'sha bilan boshlanyapti. Bu yerda mana 5 bilan tugayapti, bu ham 5 bilan boshlanadi. C bir xil. Masalan, bu yerda 5, bu yerda 10 bo'lsa edi, hammasini bir xil qilib olardik, 10 qilib olardik buni. Bir xil qilish uchun. Xo'p, demak, yoki mana bunaqa qilib topib olsalaringiz ham bo'ladi alohida-alohida. Mana bu yerdan b ni topsak, 3 bu yoqqa ko'payib 2 mahrajiga bo'lish bo'lib tushadi, mana b ni topdik. Endi bu yerdan c ni topsak, c bu yoqqa ko'payganda 5 bu yoqqa ko'payib 3 mahrajga tushadi. 5 b taqsim 3 bo'ladi, mana c ni topdik. Endi xo'p, mana c ni c dagi b ni o'rniga mana bitta b ni topib olganmiz, alik. Shuni olib kelib qo'yamiz mana 5 taqsim 3 ko'paytirilgan 3 taqsim 2 a, mana 3 taqsim 2 a. Buni ixchamlab yuborsak 5 taqsim 2 a ga teng bo'ldi c.
S'ni ham A orqali ifodaladik. B'ni ham A orqali ifodaladik. Şimdi D'ye navbat keldi mana. A'ni D'ye nisbati mana A'ni D'ye nisbati 2 taqsim 6 kabi bo'laman. 2 taqsim 6. Çünkü mana bular bir xil bo'lgani uchun. Keyin bu yerda D'ni topsak D 3A ga teng bo'ldi. Bo'ldi. Endi tabi yig'indisi 128 edi. Shu yig'indini o'rniga mana shularni olib borib qo'yamiz. Mana A'ni o'zini yozdik. B'ni o'rniga 3A taqsim 2 yozdik mana. S'ni o'rniga mana 5A taqsim 2 yozdik. Keyin D'ni o'rniga mana 3A'ni yozdik. Teng 128 ga dedik mana 128 bo'lgani uchun. Buni hammasini ixchamlab A'ni topdik. A 16 chiqdi. Bo'ldi bizaga D kerak. D'ni o'rniga mana A'ni o'rniga 3 olib kelib 16 olib kelib qo'ysak, D 48 chiqdi mana. Keyin A bilan D'ni qo'shdik, ikkalasini 64 ekan Y javobiga. Xo'p, 59. Proporsiyani dastlabki 3ta hadi yig'indisi. Xo'p. Proporsiyani dastlabki 3ta hadini yig'indisi 28 ga teng ekan. Proporsiya desa, demak kamida 4 ta son bo'ladi u. Proporsiya demak 3tasini yig'indisi, mana 3chalasini yig'indisi, mana ABC'ni yig'indisi 28 ga teng ekan. Uning ikkinchi hadi birinchi hadini yarmiga teng. Ya'ni 2 dan 1 qismiga teng. Uning ikkinchi hadi birinchi hadini yarmiga teng deyapti mana. Birinchi hadini 1 taqsim 2 ga ko'paytirsang, ikkinchi hadi chiqadi degani. Ha, uchinchi hadi esa 3 dan 2 qismiga teng. Ha, uchinchi hadi S. Mana S uchinchi hadi shu birinchi hadini 3 dan 2 qismiga teng ko'paytiramiz demak. Va sistema shu. Oxirgi hadini topdiyapti. Bu yerda qaranglar, e'tibor berib o'qisalaringiz, 4-chi hadi haqida umuman gap ketmayapti. I savol berganda ham proporsiyani oxirgi hadini topdiyapti. 4-chi hadini top demayapti. Mana shu proporsiya 4 ta haddan iborat ekanligini bilmagan o'quvchi mana shu C'ni topib qo'yadi. Oxirgi hadi deb mana C'ni aytibdi-da deydi, chunki 3 ta hadi haqida gapiryapti bu yerda. Lekin eslaringizdan chiqmasin, proporsiya juft bo'la hadlari, ya'ni oxirgisi deganda 4-sini nazarda tutyapti. Endi mana 3chalasining yig'indisini o'rniga bularni borib qo'yamiz. Mana A o'zi B ni o'rniga mana A taqsim 2, ham C ni o'rniga 2A taqsim 3 teng 28. Bu yerda A ni topsak, A mana mana shu son chiqdi. Buni hisoblash shart emas, keyin oxirida hisoblanadi. A ni topdik. Endi proporsiyani qoidasi chetki hadlar ko'paytmasi o'rta hadlar ko'paytmasiga teng. Mana AD A ni D'ga ko'paytmasi B ni C'ga ko'paytmasiga teng bo'lishi kerak. Bo'ldi, shu qoidadan foydalanyapmiz. A mana mana shunga teng. Mana A qiymati ko'paytirilgan D, mana o'zini yozdik D'ni, chunki D'ni qidiryapmiz. Teng B ko'paytirilgan C'ga mana. B ni topish uchun A ni 1 taqsim 2 ga ko'paytirishimiz kerak. Mana mana bu yerda. Xo'p, B ni qayerga topdik? Mana 1 taqsim 2 ga ko'paytirib B ni topib oldik. 28 taqsim 13 ga teng ekan. Mana 28 taqsim 13 yozdik. B ni o'rniga keyin S. S mana. S'ni 2 taqsim 3 ga ko'paytirsak, A ni 2 taqsim 3 ga ko'paytirsak, S chiqdi mana. Demak, buni hisoblasak 4 kare 28 taqsim 13 chiqdi. Demak, buni bu yoqqa olib kelib yozdik. Xo'p, mana. Xo'p, bitta mana bu yerda 3 qolib ketibdi. Xo'p, demak, keyin bu yerda qisqaradigan 13 bilan 13 qisqardi, 28 bilan 28 qisqardi. Xo'p, bu 3 bilan 6 qisqarib 2 qoldi, keyin o'sha 2 bilan mana 4 qisqarib 2 qoldi. 2 kere 28 qoldi, makhrajda mana bu 13 qoldi. Demak, D mana shunga teng ekan mana, demak, D javob ekan. 64-chi misol. Kitob betlarini sahifalab chiqish uchun 1012 ta raqam ishlatildi. Agar sahifalash 3-chi betdan boshlangan bo'lsa, kitob necha betlik? Qaranglar, kitobni boshlaganda yuzi birinchi, yuzini ichki tarafi ikkinchi hisoblansa, keyingi varaqdan boshlab 3 deb ketadi. Xo'p, shu uchun demak 3-dan boshlandi anaqa belgilashtiryapti. 1012 ta raqam ishlatilibdi n. Mana formulani berganman sizlarga, oldin men anaqa formulalar tashaganimda ham. Demak n plus 110 taqsim 3 bu formula. Demak mana shu kitob sahifalarini betlarini topish formulasi bu. Bu 113 o'zgarmaydi. N o'rniga nechta raqam ishlatilgan bo'lsa, o'sha raqamni olib kelib qo'yamiz. Demak 1012 ni bu yoqqa olib kelib qo'ysak, n o'rniga plus 110 taqsim 3 374. Demak 374 betli kitob ekan. Xo'p, bu faqat 3 xonali kitoblar uchun, eng ko'pi bilan 999 ta betli kitoblar uchun bu. Tushunarlimi? Agar bu 1000 nechidir bo'lib ketadigan kitoblar bo'ladigan bo'lsa, katta qalin kitoblar bo'ladigan bo'lsa, bu formula tushmay qoladi unga. Uni boshqa xil yo'l bilan ishlanadi. Uni hali keyin tushuntirib o'taman. Xo'p,
434 sonunu 67-ci misalda 15 və 16 sonlarına teskari proporsional sonlarına ajratdı. 15 kara neçidir, 16 kara neçidir bölüşü kerek. 3 ikilasını qoysak 434 çıxış kerek de. Yani 15 x 16 x. Qoşsak ikilasını şu 434 çıxış kerek. Bunu qoysak 31 x boldu, 31 ge bol varsak 14 çıxdı x. Demek 14 kara 15, mana 210. 14 kara 16'mız 224. Demek teskari proporsional degan uchun birinchi bunisini, keyin bunisini yozishimiz kerak. 224 bu 210 ekan. Demek B javob ekan. 80-chi misolimiz. Xo'p, birinchi xadi proporsiyani, bu ikinci, bu uchinchi xadi, bu 4, 4-chi xadi. Sonlari proporsiyaning ketma-ket xadlari bo'lsa, buni top deyapti. Proporsiyaning deyaptimi? Bo'ldi mana chetki xadlari ko'paytmasi mana. O'rta xadlari ko'paytmasiga teng mana. Proporsiyon qoidasi bu. Bu 4 qolsi ichiga 3 qolsi ichiga ko'paytirib chiqib, ixchamlab bordik. A barobar 3b ga teng bo'lib qoldi. Mana buni top deganda shu a ning o'rniga 3b ni olib kelib qo'yamiz. A ning o'rniga buni. Keyin uni soddalashtiramiz. Javob 8 tasim 3 a javob chiqdi. 8 tasim 3 bo'ldi.